بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم مؤمن مسلمان برادرلر، الله سبحانه وتعالى بعدد حمد سنالر بوسنكم muborak ramazon oyining avvalidan boshlab kunduzlari ro'za tutib, kechalari taroveh namozlarida bedor bo'lib, xatmi qur'onlar qilib, mana yilning eng ulug' kechasi Laylatul Qadr kechasiga sog'-salomat, tinch-omon yetib keldik. Bu kecha hammamizga ma'lumki, boshqa kechalarga nisbatan ming oydan afzal bir kecha bo'lib, bu kechada qilingan bedorlik, ibodatlar, yaxshi bir ishlarni savobi ulug'ligini hammamiz yaxshi bilamiz. Bu kecha Qadr kechasi, Qadr ulug' kechadir. Bu kecha taqdir kechasi, bandalarning bir yillik taqdirlari, rizqi ro'zgilari belgilanadigan kechadir. Shuning uchun musulmon ummati o'zining dastlabki kunlaridan boshlab Ramazon ro'zasini tutmoqlik farz bo'lgan yillaridan boshlab bu kechani doimiy ravishda iymon bilan, e'tiqod bilan, ixlos bilan bedor o'tkazish. Bu kechada nafl ibodatlarni ko'proq qilish, Qur'on darslarini qilish, diniy ta'limotlarni o'rganishni yo'lga qo'yib kelgan. Alhamdulillah, bu yil Ramazon-i Sharifni avvalidan buyon o'tkazib kelayotganimiz ruhiy tarbiya, qalb pokligi, axloq sayqali mavzusidagi suhbatlarimizdan eng dolzarb bir suhbat, hammamiz uchun kerak bo'lgan bir mavzu aynan shu kechaga ushbu muborak masjidni qavmiga to'g'ri keldi. Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda bid'at deb atalgan mavzuni qo'ldan kelganicha sizlarga bayonini qilishga harakat qilamiz. Avval mo'min musulmon odamning qalbi maqomatlariga to'g'ri kelmaydigan, Allohning go'zal ismlariga zid bo'lgan, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning axloqlariga xilof bo'lgan noqulay holatlarni, maqomlarni, sifatlarni nimalardan iborat ekanligi va ulardan kufr, nifoq, shirk, fosiqlik va osiylik kabi yomon sifatlarni o'rganib, ularni oqibatlarini gapirib o'tib, ulardan qalbimizni qandoq poklashimizni ham o'rganib o'tdik. Bugun mo'min bandaning qalb maqomiga zid bo'lgan sifatlardan bittasi bid'at to'g'risida so'z yuritamiz. Har bir mo'min musulmon banda bid'at nima ekanligini bilmog'i va undan ehtiyot bo'lmog'i
qalbini poklamog'i uni doimo o'zidan chetda bo'lishini harakatida bo'lmog'i lozim va lobuddur. Bid'at so'zi arab tilidagi so'z bo'lib, lug'aviy ma'nosi yo'qdan bir narsani yangi paydo qilish va o'sha yangi paydo bo'lgan narsani o'xshashi yo'q bo'lishini anglatadi. Hozirda bir odam bir narsani o'ylab chiqargan bo'lsa, yangitdan, shu o'ylab chiqargan narsasi avvalda yo'q bo'lsa, buni bid'at deyiladi arabchada. Lug'aviy ma'nosi shu: yangitdan o'ylab chiqargan o'xshashi yo'q narsani bid'at deyiladi. Bid'atni shar'iy istilohdagi ma'nosi to'g'risida ulamolarimiz juda ko'p tortishgan. Boshqa masalalarda ham tortishuv, har kim o'zini fikrini aytish bo'ladi. Lekin hozirgacha ko'rib chiqqan sifatlarimiz ichida bid'atchalik ulamolarimiz ko'p tortishgan sifat yo'q ekan. Shuning uchun hozir hamma ulamolarni o'rganib chiqsak ham bid'atni shar'iy istilohi nima desangiz, bitta ta'rif yo'q. Hozir hammasini yig'ishtirib ulamolar siqib olib kelganda 3 ta qoldi. Shuni o'zi ko'rsatib turibdiki, bid'at masalasi chigal masala. Buni hatto mujtahid ulamolarimiz ham to'planishib bir joyga qo'yolmagan tarqoq narsa. Ana shuni e'tiboridan biz bu narsani diqqat bilan o'rganishimiz lozim bo'ladi. Bid'at nima degan savolga javob izlab, uni shar'iy istilohini topishga harakat qilgan ulamolar mazhablarida ham aralashib ketgan. Bir guruh ulamolar bid'atni bir xil ta'riflagan bo'lsa, ikkinchilari ikki xil ta'riflasa, bu tarafda ham to'rov mazhabni odami bor, bu tarafda ham to'rov mazhabni odami bor. Ana chigallik qanchalik bo'lgan. Hattoki mazhab bo'yicha ushlashga ham ulamolarning toqati qolmagan bu narsani. Birinchi yo'nalishdagi ulamolarni boshlig'i Imom Shofiy hisoblanadilar. Ya'niki mazhab boshlaridan Imom Shofiy shu fikrga qo'shilganlar. Bizning ulamolarimizdan mashhur, eng mutaaxir ulamolarimizdan mashhur Alloma Muhammad Amin Abidin shu birinchi guruh ulamolariga kiradi. Shofiylardan Abu Shama, Hanbalilardan, Malikiylardan, boshqalardan ko'p ulamolar birinchi turdagi ta'rifga ittifoq qilgan ulamolar bo'lib, ularni aytishicha bid'at degani Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrlarida bo'lmagan narsa. Payg'ambarimiz alayhisolatu va sallamlarning davrlarida bo'lmasdan keyin musulmonlarning ichida chiqqan, oraga kirib qolgan narsani bid'at deyiladi, deydi ular. Ikkinchi guruhda ham shu. Ularni boshlig'i Imom Malik, ya'ni mazhab boshlaridan Imom Malik qo'shilib qolgan ularga. Bizi demak mazhabimizdan Imomi Badriddin Ayni qo'shilganlar, yana bir ikkita imomlarimiz, yana Hanbaliylar, Malikiylar, Shofiylar hammasi to'planib, ular ham bir yo'nalishni demak tashkil qilishgan. Bu yo'nalishda ta'rifda Imomi Shotibiyni ta'rifini umumiy ta'rif deb olishgan. U kishi bid'atni ta'riflashda aytadiki, bid'at shariatga o'xshatish uchun yangi dinda yangi paydo qilingan narsa bo'lib, u ila ibodatni ziyoda qilishga urinadi. Bu ham yetmay qolib, ikkinchi ta'rifimiz ham bor degan bular. Nima desa, bid'at dinda yangi paydo qilingan narsa bo'lib, shariatga o'xshatishga urinadi va uni undan murod shariatga yangilik kiritish. Ikkita ta'rif. Birinchi ta'rifda ibodat, faqat ibodatdagina bid'at bor degan ma'no chiqadi. Ikkinchisida shariatda deganda muomalatda ham bid'at bor degan gap chiqadi. Demak, bu ta'rif tor olgan ekan.
ikkinchi taraf bid'atni ma'nosini tor olgan ekan, bid'at deb ularni tushunchasida faqat dinni javhariga tegadigan narsada yangi paydo narsa bo'lsa, o'shini bid'at deydilar ekan. Dinni asliga, dinni asosiga, dinni javhariga taalluqli bo'lgan, keyin paydo bo'lgan yangi narsani bular bid'at deyishar ekan. Ana birinchi guruh Rasulullohdan keyin chiqqan nima bo'lsa, u aqidadami, shariatdami, muomaladami, odobdami, boshqadami, nima yangi bo'lsa, uni bid'at deyishar ekan. Endi mana shu ikkovi ta'rifni hozir bir guruh odamlar, bir toifa bor olgan. Ta'rifni birinchi guruhdan olib Rasululloh davrida bo'lmagan narsa bid'at deyishadi. Hukmni bu tarafdan olishadi. Ya'ni har bir bid'at zalolatdir va har bir zalolat do'zaxdir degan qoidani bunga urishadi. Mutlaqo noto'g'ri bu narsa. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni davrida bo'lmasdan keyin paydo bo'lgan bid'at narsani bid'at degan ulamolar bid'atni, demak, dalilini keltirishadi. O'z-o'zidan aytishayotgani yo'q bular. Dalillari bor. Shu gaplarini aytishiga. Shundan mashhur hadis bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, kim islomda bir yaxshi sunnat paydo qilsa va o'shanga amal qilinsa, o'sha paydo qilgan kishiga o'zining ajri ham beriladi va unga amal qilganlarni ham ajri beriladi. Lekin u amal qilganlarni ajri bunga olib berilmaydi. Ularga o'zi ajri turaveradi, lekin bunga o'shini ajricha ajr beriladi. Kim islomda bir yomon sunnatni, paydo qilsa va unga amal qilinsa, o'sha yomon sunnatni paydo qilgan odamga o'zini gunohi ham bo'ladi va u paydo qilgan sunnatga amal qilganlarni ham gunohi bo'ladi. Lekin amal qilganlarni gunohidan hech narsa qisqarmaydi. Mana ochiq oydin ko'rinib turibdi. Demak, yaxshi bid'at bor ekan, yomon bid'at bor ekan. Yaxshi bid'at qilganga ajr, savob bor ekan. Unga amal qilganlarni ajridan ham bunga mislicha berilib turar ekan. Yomon bid'at bor ekan, ana uni, demak, paydo qilganni o'ziga gunoh yozilar ekan. O'sha paydo qilgan sunnatiga, yomoniga amal qilganlarning gunohidan ham bunga o'sha mislcha yozilib turar ekan. Demak, sahih hadis payg'ambar alayhisolatu vasallam aytib turibdilar. Mana bu, demak, bitta dalil. Ikkinchi dalil bugungi kunimizni ham siz bilan bizga tarixini eslatadi. Bu dalilni muhaddis ulamolarimiz Xalifa Hazrati Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ning xazinadorlaridan rivoyat qilinadi. Ibn Abdin al-Qori aytadilarki, bir kuni davlatni ishini tugatib, Umar ikkovimiz kechqurun tashqariga chiqdik. Ramazon edi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning masjidlari oldidan o'tib qoldik. Qarasak, kimdir o'zi namoz o'qiyapti. Yana kimdir namoz o'qib, orqasidan 3-4 kishi iqtido qilyapti. Yana kimdir gaplashib yoki bir zikr qilib yoki boshqa narsa, hamma har xil holatda turibdi. Ramazon kechasi. Shunda Hazrati Umar to'xtab turdi-da, bularni bir qorini orqasiga to'plamasak bo'lmas ekan. Dedi-da, ertasiga Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu ni chaqirib, u kishiga tayinlab, masjidni yaxshi supurib, tozalab, qandillarini yoqib, chiroyli holga keltirib, odamlarga bugungi kundagiga o'xshagan xatmi Qur'on qilib berishni topshirdilar. Shuning uchun butun ummat Hazrati Umarni duo qiladi doim. Hazrati Ali duo qilganlar. Alloh taolo Umar bizni masjidlarimizni qanday yoritgan bo'lsa, uni qabrini shunday yoritsin deb duo qiladilar. Haligi narsa joriy bo'lib yo'lga tushib qolgandan keyin yana bir kun
haligi odam bilan xazinador bilan hazrati umar chiqib kelib, hazrati umar ko'rsalar, Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu chiroyli qiroat bilan xatmga o'tyaptilar. Qolgan hammasi chiroyli bo'lib, iqtidoda tik turib, somi bo'lishyapti. Shunda aytgan: "Ni'matul bid'ati hadihi." Mana u qanday ham yaxshi bid'ata. Odamlar haligi holidan ko'ra bunisi yaxshi emasmi? Deganlar. Mana shu, demak, Hazrati Umarning shu gaplari ham bid'ati hasana borligiga dalil bo'ladi. Haligi ulamolarimiz mana shu dalilni olishib kelgan. Yana bitta hadis bor. Unda ham Urva ibn Zubayr man deydilar, ravi ikkovimiz masjidga kirdik, Rasulullohning masjidiga kirdik. Borsak, Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu Oyisha radhiyallohu anhaning hujralarining yonida o'tirgan ekanlar. Choshgoh payti edi. Qarasak, odamlar jamoat bo'lib zuho namozini o'qishyapti. Hayron bo'ldi-da, bularning namozi nima bo'ldi desak, bid'at dedilar. Zuho namozini jamoat bo'lib o'qish yo'q. U qavm endi shuni bir xohlab o'qishyapti ekan. Savobi ko'proq bo'ladi degan umidda bo'lsami, boshqami? Lekin ulkan sahobi innamay o'tiribdilar qarab. Birov so'rasa bid'at deyaptilar, demak rozi bo'lib bid'at deyaptilar. Mana shunga o'xshagan narsalar bilan ulamolar aytadiki, bid'at to'g'risi ham bor, noto'g'risi ham bor. Nariga ikkinchi bid'at ta'rifini tor olgan, faqat dinni aslida javharidagi narsagina bid'at bo'ladi degan ulamolarni ham nima dalillari bor. Dalillari bor. O'sha dalillarini keltirishadi. Mazkur dalillar ikkita hadis. Man ahdasa fi amrina shay'an ma laysa minhu fa huwa raddun. Deyilgan. Boshqa bir hadisda sharrul umuri muhdathatiha. Kullu muhdathatin bid'atun va kullu bid'atin dalala va kullu dalalatin finnar. Birinchi hadisda aytiladiki, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom bizni bu ishimizda, ya'ni dinimizda undan bo'lmagan narsani kim paydo qilgan bo'lsa, uni ishi rad qilinadi deyilgan. Ikkinchi hadisda ishlarni eng yomoni yangi paydo bo'lganidir. Har bir yangi paydo bo'lgan narsa bid'atdir. Har bir bid'at zalolatdir va har bir zalolat do'zaxdir deyilgan. Bu hadislar haqiqatan dinni javharida ayni aslida o'zgartirish kiritish uchun qilingan urinishga to'g'ri keladi. Shuning uchun mazkur keng olib payg'ambar alayhisolatu vasallamning davrida bo'lmagan narsa bid'atdir degan ulamolarimiz bid'atni bir necha qismga bo'ladilar. Birinchi qism deydilar, vojib bid'at. Ya'ni qilmasa bo'lmaydigan. Qilmasa musulmon ummati farzi kifoyani tark qilgan sifatida gunohkor bo'ladigan bid'at. Bunga misol bormi? Qaysi narsani shunaqa deymiz desa aytishadiki, arab tili qoidalarini o'rganish ilmi shu. Chunki bu qoidalarni bilinmasa Qur'onni bilinmaydi, sunnatni bilinmaydi, shariatni bilinmaydi. Musulmon ummatidan bir guruhi chiqib, nahvu sarf arab tili qoidalarini o'rganib, Qur'onni, sunnatni, shariatni tushunib, xalqqa gapirib berib turibdimi? Shu yetadi. Agar hech kim o'rganmay qo'ysa, unda ummat hammasi gunohkor bo'ladi, deyishadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning davrlarida hamma arablar sof tabiatli arablar bo'lgan. Gapi o'zidan o'zi to'g'ri chiqavergan. Qur'onni shunday eshitish bilan tushunavergan. Hadisni shunday eshitish bilan, chunki ularni o'zini iste'dodi shunaqa sof tabiatli arab tilini onadan tug'ilganda qo'shilib tug'ilganday bilishavergan. Keyinchalik Payg'ambar alayhisolatu vasallamning vafotlaridan keyin islom keng tarqalib, arab mas xalqlar ham musulmon diniga kirib, arablarni o'zi ham boshqalar bilan aralashib, tilini unutib, qoidaga muhtoj bo'lib qolganda,
Hazreti Ali'nin davrlarida Arab tili qoidalarini shakllantirish boshlangan. Ana endi shu ilmlarni o'rganish shariatni o'rganishga kerak bo'lib qolgan. Avval bu gap yo'q edi Rasulullohning vaqtida, nahv dars degani yo'q edi, sarf ilmi degani yo'q edi, boshqasi yo'q edi. Musulmon ummati ehtiyoji shu buni foyda qildi va uni o'rganishni demak boshladi. Mana shu bid'at keyin paydo bo'ldi va u vojibdir. Chunki vojib narsani ado etishga keladigan xizmat bu. Nahvni, sarfni, arab tilini o'rganmasa, Qur'onni, sunnatni, shariatni, boshqa narsalarni tushunishi mumkin emas. Hamma ummat demak gunohkor bo'ladi. Demak, bid'atning ikkinchi qismi ular aytadilarki, harom bid'at. Harom. Gunoh. Bu nima desa, xavorij degan mazhab paydo bo'ldi, aqidada buzg'unchilikka yo'l qo'ydi. Murji'a degan nima? Mazhab paydo bo'ldi, aqidada musulmonlarni ommasini e'tiqodini zid narsalarni aytdi. Qadariyalar, jahmiyalar, bular hammasi bid'at, muharram. Bunaqa narsa bo'lmasligi kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallam davrlarida yo'q edi, hozir ham yo'q bo'lish kerak, chunki musulmonlarni zalolatga ketkizyapti bular, deyiladi. Ana undan keyin mandub bid'at, mustahab bid'at bor ekan. Bular nima desa, bularni bitta misoli madrasalarni tashkil qilish. Avval madrasa degan narsa bo'lmagan. Rasulullohning vaqtlarida masjiddan boshqa hech narsa bo'lmagan. Endi bolalar ko'paydi, dars o'qish kerak bo'ldi. Madrasani masjiddan ajratmasa qolaqovur bo'lib ketdi. O'ziga yarasha sharoitlar kerak bo'ldi. Demak, islom ummati madrasani qurdi, tartibga soldi, ilm manbasiga aylantirdi. Bu ham bid'at. Rasul akram alayhisolatu vasallam davrlarida yo'q edi. Lekin endi paydo bo'ldi. Lekin bid'at bo'lganda yaxshi bid'at. Ilmga, ma'rifatga, islom ummatini taraqqiyotiga xizmat qilyapti deyiladi. Makruh bid'at bor deydi ulamolar to'rtinchisi. Bu nima makruh bid'at deyilsa aytiladiki, masjidlarni ziynatlashni haddan oshirib yuborish. Odamni aqlini tortadigan. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam vaqtlarida devorni ko'tarib qarini qo'yib turib, ustiga xurmon shoxlarini tashab qo'yilgan xolos. Masjid shu bo'lgan. Rasul akram alayhisolatu vasallam namoz o'qib, yomg'ir yoqqan kuni tashqariga chiqsalar, peshonalarida loy turar edi. Sajdani yerga qilardilar. Endi o'sha masjidlarga ziyoda naqsh berib, odamni ham xayolini tortish boshqa narsa bid'at. Ibodatxona uchun mayli, lekin bid'at bo'lganligi makruh, yaxshi emas. Ana shu. Undan keyin demak mustahab bid'atam bor, 5-chisi deyiladi. Bu mana shu kiyinishda, yeb ichishda, odatdagi narsalarda avvalgi bo'lmagan narsalarni qilish. Ovqatni tanlab yaxshi-yaxshisini yeyish, misol uchun kiyimni sal tuzatibroq kiyishga urinish ma'nolari, bu ham bid'at. Lekin bu odatga kiradi, bo'lganda mayli mustahab mayli deyilgan. Lekin faxr darajasiga, kibr darajasiga, maqtanish darajasiga o'tib ketmaslik kerak deyiladi. Mana shu tarzda demak bid'atlar baholanadi. Bularni ajratiladi. Demak ikki tarafnikini qo'shib oladigan bo'lsak, birinchi tarafniki umumiy katta ma'noni, keng ma'noni olsa, ikkinchisi tor ma'noni olib, faqat ibodat bobida, shariat bobidagi narsalarnigina qaraydi. Dinni asli deydi, bu mutlaqo bo'lmasligi kerak degan gapni aytishadi. Ikkovi ham to'g'ri. Faqat o'lchovni to'g'ri qilish kerak xolos. Endi o'shularni hammasini o'ylab tartibga solib qaraydigan bo'lsak, bid'atni umumiy tarzda ikkiga bo'ladi ulamolarimiz. E'tiqod masalasidagi bid'atlar va e'tiqodga bog'liq bo'lmagan ibodat va odatlarga bog'liq bid'atlar. Aqidaviy bid'at demak e'tiqod masalasida
Rasuli Akram alayhissalotu vasallamning davrlarida bo'lmagan buzg'unchi e'tiqodlarni chiqarib, mu'min musulmonlarni faromish, xotir qilib, ularni tashvishga soladigan narsalar. Ular dastlab Hazrat Ali'ning davridagi xavorijlarda paydo bo'ldi. Xavorijlar mu'min musulmonlarning aqliga kelmagan narsalarni e'tiqod darajasiga ko'tarishdi. O'zlariga yoqmagan odamlarni qilgan amali uchun kofirga chiqarishdi. O'ziga yoqmaydi, shuning uchun kofirga uradi. Ularning qoni halol deyishdi. Xotinini asir qilib olsa bo'ladi, molini o'lja qilib olsa bo'ladi deyishdi. O'shuni orqasidan juda katta islom ummatini aqidasini dars keltiradigan darajada dahshatli narsalarni o'ylab chiqarishdi. Shuning uchun ko'pchilik ularni kufriga fatvo bergan, ularga qarshi urushni Hazrati Ali o'zi Hazrati Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan dalil keltirib, vojibligini e'lon qilib, ularga qarshi o'zlari jangga chiqdilar. Murji'a degan gaplar chiqdi. Murji'alar xorijiylarning teskarisi, ularga bilan tortishganlar. Xorijiylar ikki so'zni birida musulmonni kofir qilaveradi. Bular ularga qarshi bo'lib, iymoni bo'lsa bo'ldi, qolgani kofir bo'lmaydi deydi. Bu ham noto'g'ri. Bu ham noto'g'ri. Hatto ular la iloha illallohni aytmasa ham ichida bo'lsa bo'ldi degan. Bu mutlaqo noto'g'ri gap. La iloha illallohni aytib qo'yib boshqa ishni qilmay yuraveradi deyish ham bor. Bu ham mutlaqo noto'g'ri. Demak, bu ham katta bid'at. Buzg'unchi bid'at, harom bid'at. Uni qilgan odam do'zaxga tushadigan bid'at. Jahmiylar chiqdi, Jabriylar chiqdi, Mu'taziliylar chiqdi. Hammalari ana shunaqa aqida bobida buzg'unchilikka sabab bo'ladigan ma'nolar chiqdi. Ana shu ma'noda demak, ahli sunna va jamoani aqidaviy mazhab shaklida shakllanishiga ham o'sha buzg'unchilar sabab bo'lgan. Ha, deb o'zlarining gapini aytavergandan keyin, bir tarafda Imom al-Maturidiy, bir tarafda Imom Abul Hasan Ash'ariylar chiqib, shogirdlari bilan ahli sunna va jamoani aqidasi nimadan iborat ekanligini saralab, ilm qilib tarqatdilar, asos soldilar, kitoblarini yozdilar. Ana shu asos bo'lib qoldi, butun islom ummati shunga mahkam ushadi. Hozirgi kunda demak, kim ahli sunna va jamoani aqidasida tursa, inshaalloh aqidaviy bid'atlardan xalos bo'ladi. Unga qarshi chiqdimi? Demak, qarshi chiqqanda bid'atchi bo'ladi va aqidada bid'atchi bo'lishlik nihoyatda katta xatar bo'ladi. Nihoyatda katta xatar. Din uchun, diyonat uchun, bid'atchini o'zi uchun. Shuning uchun qadimdan ulug'larimiz bid'atchilarga, aqida bobidagi bid'atchilarga qarshi qattiq turishgan. Hazrat Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning davrlarida Misr tarafda As-Subayg degan odam bir chiqqan. Iroqlik ekan o'zi asli, ismi Subayg ekan, ibn Asil ekan. Askarlarning ichida yurar ekanda ko'pchilik tushunmaydigan oyatlarni o'qib, bu nima degani? Ha, bilmaymiz. Bilmasang bilib qo'y deb o'zining gapini aytar ekan. Odamlarni tashvishga solib, aqidasida shak shubhaga tushirish ma'nolari bo'lib qolgan ekan. Bu gap tarqagandan keyin u yerning amiri Amr ibn As radhiyallohu anhu xalifa Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ga maktub yozibdilar. Bir Subay degan odam chiqdi. Askarlarni ichida yurib, mana gaplarni tarqatyapti, u deyapti, bu deyapti deb namunalardan yozganda Hazrati Umar maktubni o'qib turib, u kishiga: "Ya Amr, meni maktubimni qo'lingga olishing bilan birinchi karvonga qo'shib Subay degan odamni mana oldimga yubor" deganlar. U kishi maktubni olgandan keyin birinchi karvonga qo'shib maktub qilib yuborganlar. Karvon boshi olib kelib Madina Munavvarani karvon saroyiga karvonini tushirib, haligi Subayni ham bir yerga o'tkazib qo'yib, o'zi Hazrati Umarning oldiga kirganlar. Kirib salom berib, maktubni berganda qarab turib, "Bu odam qani?" deganlar. "Yuklar bilan karvon saroyida turibdi. Tezda olib kel. Agar qochib ketgan bo'lsa, seni o'zingni rasvo qilaman" deganlar. "Seni o'zingni jazolayman. Tezda olib kel" deganlar. Borsa bor ekan. Yurdi, olib kelganlar.
o'tirib, "Xo'p, qani nima deyapsan?" deganlar. U endi o'zining tafsirasini aytdi. Aytganda roviyga Hazrati Umar o'zini ozod qilgan qullariga odam chiqargan. Bitta Xurmonshohni olib kelganlar. Katta Xurmonshohni olib kelib, "Sen boshing aynib qopti, bola." deganlarda nega rasa kaltaklatganlar. Hamma yoqdan qon chiqquncha urg'uzib, olib borib qamashib qo'ygan. Yaralari bitgandan keyin yana olib chiqib yana urganlar. Yana olib chiqib qo'ygan. 3-chi marta urib, 4-chisiga kelganda haligi odam Subayq o'zi aytgan: "Ey Amirul Mu'minin, agar meni o'ldirish niyatingiz bo'lsa, bir yo'li o'ldirib qo'yaveringiz. Agar tuzalishimni xohlayotgan bo'lsangiz, men tuzaldim, bo'ldi." degan. "Xo'p, unaqa bo'lsa o'tir bu yoqqa" deganlarda, "Iroqinga ketasan o'zingni yurtingga" deb xat yozib berganlar. Iroqning valisi Abu Musa al-Ash'ariga shu xatni olib borgan palonchi pistonchi bid'atchi. U bilan hech kim o'tirmasin, gaplashmasin, aralashmasin, deb hammasini tayinlab bergan. Oborib Abu Musaga berganlaridan keyin u kishi xalqqa e'lon qilgan. Haligi Subayq 100 kishi gaplashib o'tirgan joyga borib o'tirsa, 100 ga o'tirib ketavergan odamlar. 4 kishi o'tirgan joyga borsa, 4 ga o'tirib ketavergan. Umuman hech kim gapirmagan. Bir yil shunaqa yurgan, o'zi bir obro'li oilaning odami ekan. Butun xalq umuman u bilan gaplashmay qo'ygan, salomini olib olmagan, birov salom bermagan, shunaqa ta'zirini yeganki hech iloji yo'q. Bir yil o'tgandan keyin Hazrati Abu Musa al-Ash'ari Hazrati Umarga yana xat yozganlar. Xat yozib, "Bu Subayq ibn Asirni holi o'zgardi, yaxshi bo'ldi. Bir yil davomida bid'atidan biror gapni biz eshitmadik" degan ma'noda bo'lsa kerak xat yozganlarida. Keyin Hazrati Umar, "Bo'pti, endi odamlar gapiraversin" deganlar. Ya'ni bid'atchini shu darajada jazolangan. Rasul akram alayhissalatu vasallamning o'zlarining hadislari bor, xuddi shunaqa qilish to'g'risida. Mana shu tarzda bid'atchilarga qarshi kurashilgan. Salafi solihlarimiz, sahobalar, ulamolarning davrlarida mana shu kabi ishlar yo'lga qo'yilgan. Shuning uchun biz bu narsani juda yaxshi tushunib olishimiz kerak. Bid'atni oson sanamasligimiz kerak. Ana endi e'tiqodiy bid'atlar to'g'risida ulamolarimiz ittifoq qiladiki, agar bir odam ahli sunna va jamoa e'tiqod qilib turgan, mutawotir dalil bilan sobit bo'lgan asosiy aqoidlardan bittasiga qarshi chiqsa, inkor qilsa yoki qo'shimcha qilaman desa kofir bo'ladi. Ahli sunna va jamoa e'tiqod qilib turgan u sobit bo'lishi ohad, mutawatir emas, kuchli emas, ohad asarlar bilan, rivoyatlar bilan bo'lgan e'tiqodni inkor qilsa yoki boshqacha gap aytsa fosiq bo'ladi. Misol uchun azobi qabrni. Azobi qabrni ahli sunna va jamoa hammasi sobit deydi. Bu dunyoda gunohkor bo'lsa, banda dafn bo'lgandan keyin qabrida azob bor deydi. Ba'zi birlar, "Yo'q, bu nima? Ohad hadisi man bo'lgan, u bu" degan safsatani aytishadi. Ana shular ahli sunna va jamoa ijmo qilgan aqidaga qarshi chiqqanlari uchun fosiq deb e'lon qilinadi. Mana shu ma'noda biz aqida bobidagi bid'atlardan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ahli sunna va jamoani aqidasini qisqachasi bo'lsa ham matnlari bilan o'rganib olib, shuni dalilini bilmasak ham mahkam ushlab borishimiz kerak. Xo'p, endi muomaladagi, bu yoqdagi hayotdagi, demak, bid'atlarda ulamolarni, mujtahidlarni gapiga qaraladi. Hammasi ijmo bo'lib, bu narsa bid'atdir degan bo'lsa, uni qilgan odamni, demak, qoralanadi, bid'atchi deb muomalasini qilinadi, tanqid qilinadi, to'g'ri yo'lga boshlashga harakat qilinadi. Ulamolar o'zlari ixtilof qilgan masalalar bo'lsa, bir oz endi bu narsa yengilroq bo'ladi. Shuning uchun biz bid'atlardan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ulamolarimiz aytadiki, mo'min musulmonlarning ichida turli bid'atlarning tarqalishini sabablari nima? Nima sababdan bu bid'atlar tarqaydi?
Mütəxəssis ulamalarımız aytdılar ki, bid'atlarni mu'min musulmonlar ichida tarqalishining asosiy sabablaridan biri ilmsizlikdir. Qur'oni Karimni bilmaslikdir. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatini bilmaslikdir. Allohning shariatini keragicha bilmaslik oqibatida sunnatni qo'yib bid'atga yurish paydo bo'ladi. Bu ikkita uchta sababi. Keyin yana ulamolarimiz aytadiki, ehtimol Qur'onni ham bilar, sunnatni ham bilar, shariatni ham bilar, lekin islom to'la to'kis mukammal ta'limot ekanligini, uni nuqsoni ham, ziyodasi ham yo'qligini bilmaydi. Hamma narsa islomda bor, qiyomatga javobini beradi, men izlab topay demaydi-da, bu yerda gap kelmagan ekanda, men o'zim o'ylaydi, bir gapni chiqaradi. Bid'at. Haligi bid'atni chiqishiga bid'at egasini islom to'la to'kis tugal mukammal Allohning ta'limotlar tizimi ekanligiga ishonmasligi sabab bo'ladi. Bu ham og'ir musibat hisoblanadi. Yana bir sababi Qur'oni Karim oyatlari bilan payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari orasida zid kelish yo'q, xiloflik yo'qligi. Hammasi bir-biriga muvofiq ekanligini tushunib yetmagan odamlar mana shu narsalarni o'ylab chiqaradi, deydi ulamolarimiz. Bid'atni tarqalishiga, urchishiga, odamlarning o'rtasida, demak, o'rnashib qolishiga sabab bo'ladigan eng asosiy narsalardan biri ko'r-ko'rona urf-odatlarga berilish bo'ladi. Ayniqsa bizi hozirgi sharoitimizdagi bid'atlarni hammasi deyarli 80% shundan iborat. Allohni kalami turibdi aytsang, yo'q, bizi odamlar uyat qiladi deydi. Payg'ambarning sunnati turibdi, birodar buni qilma desang, odamlarga nima deyman men deydi. Odamlarni gapini Allohning gapidan ustun qo'yadi. Ba'zi bir musibat bo'lgan joylarda bir soat, yarim soat vaz qilasan odam kuyib pishib, unda qilinglar, bunda qilinglar, mana shu narsa o'rinda qiladigan sunnat, payg'ambarimizning hadislari bor, shariatda bu bor, fuqahalar u bor deysan, eshitib o'tiradi, turib yana teskarisini qilishaveradi. Ha, nima qilay, hozir eshitdingmi desa, odamlar nima deydi? To'y to'rqinlarda ham shu. Sunnat turibdi, aytasan, tushuntirasan, yozib qo'ygansan, yo'q, odamlar nima deydi deydi. Hamma narsani olib kelib shunga taqalaveradi. Taqalaveradiki, odamlarni gapidan haddik sirash bor, Allohning gapi esga olinmaydi, Allohning azobi yodga olinmaydi, qalbini mag'or bosishi xayoliga ham kelmaydi. Faqat odamlarning gapini o'ylaydi. Nima bo'lsa bo'lsin, urfi buzilmasin, odati buzilmasin, odamlar qilganini qilmay qolmasin. Otam qilgan deysam shundan. Otam qilgan edi, men ham qilishim kerak. Ehtimol otang noto'g'ri qilgandir. Shariat bunaqa bo'lmayapti, ko'r, qara. Undan keyin aytadi ulamolarimiz, buzuq tasavvuf ham shunga sabab bo'ladi. Hozir tasavvufni da'vo qilayotgan kishilarda ko'pgina sunnatga xilof narsalar to'lib yotibdi. Yaqinda desam sen nima bo'ladi? Bir yil, yarim yil, yarim yilcha oldinroq to'rtta shu toshkentlik yigitlar kirishdi. Tasavvufdagilari ko'rinib turibdi o'zi tashqarilaridan. Bergan savollari shu bo'ldiki, taqsir birovga shayx sifatida bay'at qilib qo'ysa, keyin bay'atini qaytarib olsa bo'ladimi? Bo'lmaydi, bo'ladi dedi. Chunki ulamolar aytgan, bu shayxlarga qilayotgan bay'at, u haligi katta bay'at emas bu. Siz nimaga buni deyapsiz desam, biz ham bilmasdan bay'at qilib qo'ygan ekanmiz, qarasak sunnatga xilof, shariatga xilof, e'tiqodga xilof narsalar ketma-ket chiqyapti. Eng kichkinasini aytsam deydi, asrdan keyin hammasi nafl namoz o'qiyapti deydi. Asrdan keyin nafl namoz o'qib bo'lmasa, azizimiz aytgan deyishib turaveradi. Azizing bilmagandirlar, bu yoqda sunnat turibdi, shariat turibdi, hamma yerda yozib qo'yilgan desa, yo biz o'shani aytganini qilamiz.
qazo namozni shayxga qo'l berib bayat qilsa o'qimay qo'ysa ham bo'laveradi, gunohi kechirildi. Yo'q-e, unaqa emasdir. Yo'q, azizimiz aytganlar. U mayli, aziz aytgandir, lekin payg'ambar aytgan narsa bor. Shariatni hukmi bor. Bitta ilmligiga aytdim man. Xo'p, boshqalar ilmsiz ekan shuni qilyapsiz. Siz nimaga buni qilyapsiz? Siz o'qigansiz-ku. Bilasiz, o'qimagan bo'lsangiz, hozir kitob olsangiz, qudratingiz yetadi o'qishga. Desam, ular kattalarni ko'rgan, ehtimol ular o'shilari, kattalari o'lib ketganlari dalili bo'lsa kerak deydi. Gapni qarang. Mana bid'at. Shuning uchun ulamolar asosan buzuq tasavvuf ham bid'atni xalqni ichida, mo'min musulmonlarni ichida tarqalishiga sabab bo'ladi. Haqiqiy tasavvuf albatta sunnatga muvofiq bo'ladi, bunaqa narsalarning bittasini ko'tarmaydi. Lekin savodsiz, ilmsiz, shunaqa avvalgi o'tgandan eshitganman degan odamlarda ilmi yo'q tufayli bid'atni sunnatdan ustun qo'yish. Bid'atni shariatning ahkomidan yuqori tutish kabi narsalar bugungi kunimizda, hozirgi paytda tarqalyapti. Ana shu buzuq tasavvufning oxirida ulamolar bu yerda tushni amal qilib, tushga amal qilish deb qo'yibdi. O'sha ham tasavvufdan chiqqan. Bir tushni ko'rib, kechasi ko'rgan tushini shariat deb qabul qildi. Bu mutlaqo, demak, aqlga to'g'ri kelmaydigan narsa. Ana tasavvuf, tasavvuf deymanam, bid'atni kelib chiqish sabablarini o'rgangan ulamolarimiz unga qarshi kurashishni ham o'rgatadilar. Demak, bid'atni oramizdan ko'tarish uchun, uni balo ofatidan qutulishimiz uchun birinchi ilmlik, ma'rifatli bo'lishimiz kerak. Dinimizni, shariatimizni, payg'ambarimizning sunnatlarini, Qur'onimizni qo'ldan kelganicha yaxshilab o'rganishimiz kerak. Ana o'shalarda bor narsa Allohning hukmi, unda yo'q bo'lsa darrov bilib olamiz bu bid'at ekan deymiz. Bu bid'at ekan deymiz. Shu bilan birga yana ulamolarimiz ta'kidlab aytadilarki, Allohning dini to'g'risidagi hukmlarni, gaplarni taqvodor, yaxshi, omonatli kishilardan ilmda, maromiga yetgan kishilardan qabul qilish kerak. Fosiq, fojir, chalamulla, hech narsani bilmaydiganlarning gapini ushlamaslik kerak deydi. Chunki ular haligi gapda qo'shib yuboradi, har xil holatlari bor. Shuningdek, bid'atlardan qutulish uchun ulamolarning, demak, ta'limotlaridan foydalangan holda ko'pchilik o'sha bid'atchilar bilan suhbatlashib, ularga haqiqatni tushuntirish ham kerak. Shariat nima, Qur'on nima, boshqa nima, kimni amri o'tadi, kimniki o'tmaydi, hammasini yaxshilab tushuntirib, bayon qilib berish hollarini yo'lga qo'yish kerak bo'ladi. Ana shunga o'xshab, keyin-keyin agar bid'at ashaddiy tus oladigan bo'lsa, endi bir oz qattiqroq gapirish kerak bo'lsa, mas'ul taraflar kuch ishlatishi ham kerak deydi ulamolar aytadi. Mana ko'rib turibmiz birodarlar, mana shuncha ko'p gaplar bor ekan. Shu bilan birga bid'atni bir kasofat ekanligi, ofat ekanligi, agar o'sha yomon bid'at bo'lsa, shariatga xilof bid'at bo'lsa, ulamolarimiz mana shu bid'ati sayyi'a deb atagan bid'atlar bo'lsa, buni qalbimizni biz poklashimiz kerak, ularga yaqin yurmasligimiz kerak, doimo ehtiyot bo'lib harakatda bo'lishimiz kerak. Bid'atni Alloh taolo Qur'oni Karimda qoralagan. Qoralaganda ham, rohiblarni qoralash borasida aytgan. Va rohbaniyatan ibtada'uha va ma katabnaha alayhim. Ya'ni Isa alayhisalomga ergashganlarni qalbiga Alloh taolo yumshoqlikni, rahmatni solgan, yaxshi odamlar bo'lishgan. Isa alayhisalomning ta'limotlarida yurgan paytda o'sha rahmat, shafqat o'z ishini bergan, hamma ularga havas qilgan. Lekin vaqt o'tishi bilan ular rohiblikni bid'at tariqasida o'ylab chiqarishdi. Ya'ni tarki dunyochilikni. Ularda o'sha rohib bo'lgan odam uylanmaydi,
ayol erga chiqmaydi. Manastir degan alohida ruslar aytadigan ibodatxonasiga borib yashashadi. O'simliklar bilan ovqatlanishadi. Janda kiyimlarni kiyishadi. Va hokazo va hokazo. Bularni birortasini Alloh qilinglar deb ularga aytmagan. Hammasini o'zlari o'ylab chiqargan. Ana o'shi bid'at. Bu katta bir falokat. Qur'on shuni yomonlagan. Musulmonlar ham ana shunaqa narsalarni qilmasliklari kerak bo'ladi. Bid'at demak zalolat. Bid'at odamni demak shaytonni yo'lidan oborishga vosita bo'ladigan narsa. Shuning uchun mu'minlar, musulmonlar ilojini boricha bid'atlardan uzoq bo'lishimiz kerak. Bugungi kundagi bid'atlarimiz aytayapmiz ko'p. O'lim marosimlarida bid'at to'lib yotibdi. To'y marosimlari hozir sunnatdan ko'ra bid'atga ko'proq berilib ketgan. Agar quloq solib aytiladigan bo'lsa, kechasi-yu kunduz gapirsangiz ham oz. Hozir mana shu kunda mana shu to'y, nikoh to'yini oladigan bo'lsak, g'irt teskari sunnatga. Islom ta'limoti bo'yicha er taraf sovchi bo'lib boradi, qizni qo'lini so'raydi. Rozi bo'lsa, u taraf qizga mahr beradi, qizni joy bilan ta'minlaydi, joyni jihozlaydi. Uni hamma sarf-xarajatini o'zini bo'yniga, yelkasiga oladi. Qiz taraf qizini berib, rozi bo'lganiga tashakkur aytib, huzurlanib o'tirishi kerak. Chunki butun bir boshlik voyaga yetgan ota-onasi 17, 18, 20 yil tarbiyalagan qiz rozi bo'lib o'zini oynasini tashab bu yoqqa qarab kelyapti. Shariatning hukmi shu. Mana shunday bo'lish kerak, bu yerga keldimi, bu uyning a'zosi, uni nafaqasi hammasi erining zimmasida vojib ado etish kerak. Hozir nima? Hozir sovchi bo'lib borib, qizni topgandan keyin uni ashilib to'y bo'lsa, qanaqa mebel qilishini kuyov taraf buyuradi. Qo'shnilarnikidan, qarindoshlarnikidan kam bo'lmasin deydi. Kuyovni ichki kiyimigacha olmasa qizdan yuz o'g'iriladi. Bid'at bu. Bid'at bu. Yo'q narsa bu. Kecha davlalarimizdan biri shu oyini boshida aytdi, mana shu Toshkentning o'zida hamma yo'qni qilgan deydi. Faqat choyshabi O'zbekistonda ishlab chiqarilgan bo'lgani uchun ajrashib ketdi deydi. Mani o'g'lim O'zbekistonda ishlab chiqarilgan choyshobda yotmaydi deb dedi, yigitni onasi janjal qilib ajrashib ketdi dedi. Domla o'zi ishtirok etib aytayapti shuni. Bu bid'at bo'lmay qayerda bid'at bor edi. Hozir bugun ro'zani kunida kelinlarni onalari qarindosh urug' bir bor puldor odamlarniga borib tilanishi yuribdi, qizimga tog'ora qilishim kerak deb. Hayitga tog'ora qilmasa bo'lmas ekan. Tog'ora 40 tami, 50 tami balomi battarmi bo'lish kerak ekan. O'zini yegan narsasi yo'q. Tilanishi yuribdi, zakot so'rashi yuribdi odamlardan. Nima qilasan desa, qizimga tog'ora qilaman dedi. Elektrinning pulini to'lagani yo'q, gazining pulini to'lagani yo'q, o'zi och. Lekin qiziga tog'ora bormasa, u yoq qizni demak haqorat qiladi. Orqangdan tog'ora kelmadi deydi. Bu qanaqa gap bu? Bunaqa narsalar to'lib yotibdi. Demak, biz buni tushunishimiz kerak, bilishimiz kerak. Demak, zararini foydasini ajratishimiz kerak. Shariatga muvofiq ish qilishimiz kerak. Shariatdan hech nima yo'q. O'ylash yo'q, so'rash yo'q. Kelin kelsa, kelinni namoz o'qiysanmi demaydi, lekin ertalab sahar chiqib yasanib, shart shu. Ko'chani supurmasang bo'lmaydi deydi. Bolam, pokizamisan, tahorating bormi, namozingni o'qiysan degan gap yo'q. Bunaqa narsalar musulmon odamlarga hech to'g'ri kelmaydi. Kelinlarni tog'orasiga qarab, mebeliga qarab o'lchanmaydi. Shaxsiyatiga qarab, taqvosiga, diniga qarab bilinadi.
Bular qayerdan chiqyapti? Hammasi dinni ta'limotini bilmaslikdan. Ovoragarchilik, isrof, har narsalar bo'lyapti. Mana kuzda Andijonga bordik, o'zimiz to'y qildik. Shunda men bilyapman, Andijonda odat shu ekan, qiz kelin bo'lib tushgandan keyin ikkinchi kunida ota-onasi unga orqasidan ovqat yuborish kerak ekan. 40 kun yuborilar ekan. 40 kun. O'sha o'zimiz bizni qarindoshlar aytayapti, bir kelgan ovqatni hisobladi 20 ming so'm deydi. 20 ming so'm. Gapirdigan ekan. Gapirib, shu o'zimiz oilamizdan boshlaylik. Ham qiz beryapmiz, ham kelin olyapmiz, shuni qilmaylik deb xalqqa aytib kirdik. Gapirib bo'lgandan keyin odamlar tarqanda bir odam kelib, rahmat sizga. Juda bu mushkulda deydi. Nima desam, men o'zim qizimga 300 ming so'mlik ovqat tashidim orqasidan deydi. O'zi qarzi o'sha odam, men bilaman. Bu qanaqa gap axir? Qayerdan chiqqan? Qaysi shariatda bor? Mana shu narsalarni biz tushunib, ayniqsa mana shu yerda o'tirganlar hammalaringiz dindor, yaxshi insonlarsizlar. Avvalo o'zimizda tatbiq qilaylik shuni. Keyin o'zimiz gapimiz o'tadigan oilalarimizda qilaylik, qo'ni-qo'shni, qarindosh urug'larda qilmasak qayoqqa qarab ketamiz biz? Nima bo'ladi? Menga ayollar aytyapti, hozir deydi, o'sha boshqa yoqlarga borib madikor bo'lib yurgan ayollarning ko'pini so'rasangiz, qizimga tog'ora qilaman deb aytadi deydi. Moskvadan bir tatar ayol bizga mehmon bo'lib kelib gapirib beribdi. Eng iflos joylarda ishlayotgan ayollar bilan borib gaplashsang, qizimni turmushga chiqarmoqchi edim, polani o'qimoqchi edim, ilojim yo'q, shu yerga keldim deyapti. Bu nima degan gap axir? Faqat to'y, faqat azar emas, boshqa yerda ham bunaqa narsalarimiz to'lib yotibdi. Shariatimiz o'zi ko'rsatib qo'ygan bo'lsa, isrofni harom qilgan bo'lsa, takabburlikni, xo'ja ko'rsilikni harom qilgan bo'lsa, endi buni kim qiladi bunaqa qilib? Buni kimdir boshlashi kerak, kimdir qilishi kerak. Men doim misol qilib keltiraman. Bundan 15-20 yil oldin Toshkentda boshqa hozir boshqa viloyatlarda bor savollarda kelyapti. Bir odam vafot qilsa, ovqat qilishni boshlashar edi. Dafn qilib kelsangiz, osh tayyor turadi. Shuni ulamolar aytdi, hozir toshkentliklar eslay olmayapti. Yoshlar bilmaydi shunaqa ovqat qilish borligini. Alhamdulillah chiroyli, go'zal bo'lib qoldi. Sunnatga muvofiq, shariatga muvofiq, harom xarij gap yo'q. Taziyat chiroyli o'tyapti. Ana xayr ehsonni bo'lsa keyin qilaversin. Bunda ham isrof qilmasin. 27 40 demasin, shariatga muvofiq qilsin. Aytmadim, bitirmanki bo'lar ekan shuni qilsa. O'sha vaqtda gapirganimizda ko'pchilik qila olmaysizlar, buni necha marta bo'ldi, urindi, patvolar chiqqan bo'lmagan deydi. Lekin alhamdulillah bo'ldi. Haqiqa masalasi ham shu. Haqiqatan o'rniga boshqa har xil narsalar bo'lar edi, alhamdulillah hozir yurib qoldi. Shuning uchun bid'atlarni, shariatga xilof narsalarni bilib, aniqlab, demak, shularni chegaralab, shularga qarshi kurashishimiz kerak. Bunda ahli ilmlarimiz, imom domlalarimiz, mahallani oqsoqollari, katta kishilar hammalari birgalashishlari kerak. Kimnidir, demak, kuchi yetib qilgan bo'lsak, lekin ko'pchilikni bunga imkoni yo'q. Hamma narsalarni, demak, o'shunaqa tarzda biz yo'lga qo'yishimiz kerak. Ana shunda bid'at degan, noshar'iy ishdan biz qutulamiz. Qalbimiz pok bo'ladi. Sunnatga amal qilamiz. Bu bid'atga chetgandan keyin albatta sunnatga amal qilinadi. Gunohni o'rniga savob olinadi. Mana shu haqiqatni biz bilishimiz kerak, amal qilishimiz kerak, manfaatlanishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bid'at, xurofatlardan o'zi asrasin. Dinini yaxshi o'rganib, shariatni ahkomlariga to'g'ri amal qilib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni sunnatlariga ergashib borishimizni nasib qilgan bo'lsin.